Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Boshlang'ich ta'lim pedagogikasi, innovatsiya va integratsiyasi fanining birinchi moduli boshlang'ich ta'limda tarbiya nazariyasi deb nomlanadi. Shu haqda bugungi darsimizda qisqacha ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Boshlang'ich ta'limda tarbiya nazariyasi moduli 8 soatni tashkil etadi. Va u o'zining ichiga qator mavzularni qamrab olgan. Jumladan, tarbiya va uning turlari, tarbiya qonuniyatlari, xalq pedagogikasida tarbiya metodlari, bolalar jamoasi yagona pedagogik jarayonning asosiy shakli, boshlang'ich sinf o'quvchilarining axloqiy, aqliy, jismoniy tarbiyasi kabi mavzularni o'z ichiga qamrab olgan. Qisqacha mavzularning mazmun mohiyati, ya'ni boshlang'ich ta'limda tarbiya nazariyasining mazmun mohiyati haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ushbu modulni yoritishda tushunchalar tahlili metodidan foydalanamiz. Maruza oxirida siz tarbiya turlari, xalq pedagogikasi, jamoa, axloqiy tarbiya, aqliy tarbiya kabi tushunchalarning mazmunini o'zlashtirib olishingiz va ushbu jadvalni to'ldirishingiz lozim bo'ladi. Tarbiya yosh avlodni muayyan maqsad yo'lida har tomonlama voyaga yetkazish, unda ijtimoiy ong va xulq-atvor fazilatlarini tarkib toptirishga yo'naltirilgan faoliyatdir. Tarbiyaning vazifalari bu o'z vatanining fuqarosini tarbiyalash, shaxsning ma'naviyatini shakllantirish, mehnatkash insonni iqtisodiy tafakkurini tarbiyalash, ruhiy, ijtimoiy sog'lomlikni tarbiyalash, kishining tabiat bilan munosabatini uyg'unlashtirish, shaxsda individuallik va jamoaviylikni tarbiyalash kabi vazifalarni o'z oldiga belgilab oladi. Tarbiyaning quyidagi turlarini ajratib ko'rsatishimiz mumkin. Axloqiy tarbiya, aqliy tarbiya, nafosat tarbiyasi, ekologik tarbiya, mehnat tarbiyasi, fuqarolik tarbiyasi, jismoniy tarbiya, iqtisodiy tarbiya kabi tarbiya turlari mavjud va ularning barchasini biz boshlang'ich ta'lim tarbiya jarayonida o'quvchilarni tarbiyalashda uning asosiy vazifalari, funksiyalaridan unumli foydalanamiz. Tarbiya qonuniyatlari bu shaxs kamolotida samarali natijaga erishish imkonini beradigan barqaror, takrorlanuvchan va muhim tarbiyaviy bog'lanishlar, munosabatlardir. Xalq pedagogikasi da tarbiya metodlari ham alohida aytib o'tilgan. Xalq pedagogikasi bu nima? Xalq pedagogikasi bizga avloddan avlodga yetib kelgan tarbiya jarayonlarini, ta'lim tarbiya metodlarini o'ziga jamlagan va bugungi kunda ham ahamiyatini yo'qotmagan metodlar hisoblanadi. Xo'p, biz xalq pedagogikasida qo'llanilgan metodlarga nimalarni misol qilib olishimiz mumkin va u qanday metodlar? Masalan, tushuntirish metodi. Biz bugungi kunda oilada bolalarni tarbiyalashda aynan tushuntirish, namuna ko'rsatish, odatlantirish kabi metodlardan keng va samarali foydalanamiz. Iltimos qilish, tilak istak bildirish, yolvorish, iltijo qilish
maslahat berish, kundirish, undash, maqullash, rahmat aytish, duo qilish, olqishlash, taqiq qilish, tana qilish, masxara qilish, majbur qilish, tanbih berish kabi metodlarni biz hayotimiz davomida amal qilamiz. Bularni keng bulardan foydalanib kelamiz. Demak, bularning barchasi xalq pedagogikasida qo'llanilgan tarbiya metodlari ekan. Xo'p, hozirgi vaqtda obyektivligi, amaliyligi va foydalanish uchun qulayligi bo'yicha barcha tarbiya metodlari 4 ta katta guruhga jamlangan. Va bular qaysilarni tashkil etadi? Shu haqda ham qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Birinchi guruh bu shaxs ongini shakllantiruvchi metodlar. Xo'p, shaxs ongini shakllantiruvchi metodlarga nimalar kiradi? Ishontirish metodi, xulq-atvorni tuzatish metodi, namuna keltirish metodi. Shaxs faoliyatini tashkil etish va xulq-atvor tajribasini shakllantirish metodlariga nimalar kiradi? Bunga mashq metodi, pedagogik talab metodi, tarbiyalovchi ta'sir metodi kiradi. Uchinchi guruh bu shaxs faoliyatini rag'batlantirish va motivatsiyalash metodlari hisoblanadi. Bunda biz o'quvchilarni rag'batlantirish orqali ularni faoliyatga, ya'ni o'qish faoliyatiga, mehnat faoliyatiga qiziqtiramiz, ya'ni motivatsiyalaymiz. Motivatsiyaning ma'nosi qiziqtirish degan ma'noni bildiradi. Bunga nimalar kiradi? Taqdirlash metodi kiradi. Shaxs xatti-harakatini ijobiy baholash, sovg'a, mukofot, maqtash, maqtov yorlig'i, minnatdorchilik va hokazo metodlardan foydalanamiz. Masalan, dars jarayonida bolalarni savollarga bergan javoblariga qarab ularni baholaymiz. Har bitta bolaning bergan javobiga qarab ularga ofarin, barakalla degan so'zlar bilan ularni olqishlaymiz, maqtaymiz. Demak, bularning barchasi taqdirlash metodining ichiga kirib ketar ekan. Shu bilan bir qatorda shaxs faoliyatini rag'batlantirish va motivatsiyalash metodlarining ichiga jazolash metodi ham kiradi. Jazolash metodi bu nima? Jazolash metodi deganda bizning xayolimizga birinchi urush, so'kish, jismoniy demak harakatlar bilan uni jazolashni tushunamiz. Xo'p, biz dars jarayonida o'quvchini urishimiz mumkinmi? Yo'q. Biz darsda o'quvchini urishimiz mumkin emas. Uning shaxsiyatiga ham tegadigan gaplar bilan haqoratlashimiz ham mumkin emas. Xo'p, jazolash metodiga nimalar kirar ekan? Demak, jazolash metodiga shaxsni nomaqbul harakatlaridan ogohlantiramiz. To'xtatamiz. Ya'ni tanbih beramiz, xafsan beramiz va bu orqali uni aybdorlikni his etishiga turtki beramiz. U o'z aybini his etadi, uyaladi qilgan xatti-harakatidan. Demak, bularning barchasi jazolash metodining ichiga kirib ketadi. Yana shaxs faoliyatini rag'batlantirish va motivatsiyalash metodiga musobaqa metodi kiradi. Biz dars jarayonida sinf jamoasini, ya'ni o'quvchilarni kichik guruhlarga bo'lamiz va kichik guruhlarning har biriga
mavzuga ait topshiriqlarni beramiz. Va ana shu topshiriqlarni bajarish jarayonida guruhlar orasida raqobatni shakllantirib, raqobatni demak jonlantiramiz va mana shu raqobat orqali o'quvchilar bir-biridan o'zishga harakat qilib, demak yana intilib ijodiy fikrlab o'sha berilgan topshiriqlarni javobini tezkorlik bilan topishga, berilgan topshiriqlarni tezkorlik bilan bajarishga harakat qiladi. Va musobaqa metodini o'tkazganda ko'proq biz o'yin metodlaridan, ya'ni didaktik o'yinlardan keng foydalanamiz. Va bu jarayonda o'sha didaktik metodlarni qo'llash jarayonida albatta o'zaro kichik guruhlar orasida musobaqalarni ham tashkil etamiz. Demak, bu ham o'quvchini rag'batlantirar ekan, keyingi o'qish, tarbiyalashga, o'sha tarbiya topishga, o'qishiga qanaqadir bir motivatsiya, qiziqishni shakllantirishga yordam berar ekan. Keyingi 4-chi katta guruhga shaxsning o'z-o'zini tarbiyalash metodlari kiradi. Demak, bu shaxsning o'z-o'zini tarbiyalash metodlari bugungi kunda juda ham dolzarb ahamiyat kasb etadi. Biz har birimiz o'zimizni o'zimiz tarbiyalashimiz kerak. Xo'p, bunga nimalarga e'tibor qaratish lozim? Shular haqida ham qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Shaxsning o'z-o'zini idora etish, o'z-o'zini muhokama etish, o'z-o'ziga buyruq yoki hisobot berish usullari. Biz har kuni uyqudan uyg'ongandan keyin o'zimizga reja tuzamiz. Birinchi navbatda ertalab jismoniy mashqlarni bajaramiz va undan keyin darsga tayyorgarlik ko'ramiz. Darsga kelamiz va darsda men mana shu bugun fanlarni chuqur o'zlashtirishim kerak degan o'zimizga buyruq beramiz va kunning oxirida demak har bitta qilgan harakatimizni, har bitta olgan bilimimizni, har bitta faoliyatimizni o'zimizga hisobot beramiz. Bugun men nimani o'z oldimga maqsad qildim va nimalarga erishdim? Bu shaxsning o'z-o'zini tarbiyalash metodlariga demak misol bo'ladi. Yana shunday metod borki, shaxsning o'z-o'zini tarbiyalash metodini ichiga kirib ketadi bu ham o'z-o'zini nazorat qilish metodi. Demak, biz o'zimizni nazorat qilamiz. Ya'ni fazilatlarimizni, o'zimizga shaxsiy fazilatlarni biror bir hikoyani o'qiymizmi? Biror bir badiiy asarni o'qiymizmi? O'sha badiiy asar qahramonlarining ijobiy fazilatlarini o'zimizga aks ettiramiz. O'sha ijobiy fazilatlarga taqlid qilamiz. Shu bilan bir qatorda maktabda, oilada, ko'cha-kuyda yaxshi insonlarni, demak, yuqori cho'qqilarga erishgan, yutuqlarga erishgan insonlarni xatti-harakatlari, fazilatlarini o'zimizga o'shalarga taqlid qilamiz va o'zlashtiramiz. Bu esa insonning, har bitta shaxsning, har bitta o'quvchining ijobiy sifatlarini boyitishi, salbiy jihatlarni, salbiy xislatlarni bartaraf etishiga yordam beradi. Yana shuning ichida, ya'ni shaxsning o'z-o'zini tarbiyalash metodiga o'z-o'zini baholash metodlari kiradi.
biz öz nafaqat o'qituvchining bergan bahosi, nafaqat o'sha dars jarayonida berilgan savolga, berilgan topshiriqlarni bajarishiga qo'yilgan bahoni bu yerda nazarga tutamiz. O'z-o'zini baholash, demak, har bir shaxs, har bitta o'quvchi o'z-o'zini nazorat etish natijalari orqali o'ziga o'zi baho beradi. Men bugun o'z oldimga qo'ygan maqsadimga erishishga mana bunday xatoliklarga yo'l qo'ydim. Masalan, dars tayyorlashga erindim, ko'proq o'yinqaroqlik qildim va buning oqibatida darsda past baho oldim. Demak, o'zlashtirishim past bo'ldi. Kelgusida mening, demak, qaysidir bir kasbni egallashimga bu bilimlar kerak edi va buni men o'zlashtira olmadim deb o'zini o'zi baholaydi va bu o'z-o'zini baholash uning kelajakka yana ham to'g'ri maqsadlar qo'yib, mana shu maqsadlar sari intilishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Xo'p, bolalar jamoasi yagona pedagogik jarayonning asosiy shakli sifatida. Biz jamoa so'zini juda ko'p eshitganmiz. Jamoa so'zining ma'nosi nima? Demak, jamoa so'zining ma'nosi latincha collectivus, omma, birgalikdagi majlis, birlashma, guruh degan ma'nolarni bildirar ekan va jamoa bir necha a'zo kishidan iborat bo'lgan ijtimoiy ahamiyatga ega umumiy maqsad asosida tashkil topgan bir guruhga biz jamoa deb aytar ekanmiz. Zamonaviy talqinda jamoa tushunchasi ikki xil ma'noda ishlatiladi. Birinchidan, jamoa bir qancha kishining muayyan maqsad yo'lida birlashuvdan iborat tashkiliy guruh. Masalan, ishlab chiqarish jamoasi, zavod jamoasi, o'quv yurti jamoasi, xo'jalik jamoasi va hokazolar. Ikkinchidan, jamoa yuqori darajada uyushtirilgan guruh hisoblanadi. Jamoada va jamoa yordamida tarbiyalash tarbiya tizimida muhim ahamiyatga ega bo'lgan tamoyillardan biri hisoblanadi. Demak, sizlarga bu berilgan topshiriq tarbiya, tarbiya turlari, xalq pedagogikasi, jamoa, axloqiy tarbiya, aqliy tarbiya kabi tushunchalarning mazmuni degan tomonni to'ldirish topshirig'i beriladi. Shu bilan sizlarga bugungi mavzumuz bo'yicha yetkazilishi kerak bo'lgan ma'lumotlar qisqacha mana shulardan iborat. Keyingi darsimizga ko'rishguncha xayr.